Assalomu alaykum ahli gruppadoshlar, mana Asilbek ko'liga yetib keldik. Xudo xohlasa natijalar bo'lsa tashlaymiz. Yonida Shirinbuloq, yonida Asilbek ko'li. Natijalarni ko'ramiz hozir, obzor qilib boramiz. Mana ko'lni tomonida yana bitta natija bo'ldi. Asilbek ko'lda 16 fevral. Bilet 16 mart. Charchabman. Mana ko'lni tomonida yana bitta natija bo'ldi. Asilbek ko'lda 16 fevral. Bilet 16 mart. Charchabman. Kichkina ekan. Mana Asilbek ko'ldan yana bitta natija bo'lyapti. Ketishga qo'yib. Ancha ham ketyapti. Qo'lla, qo'lla, qo'lla. Qulib bo'lsin aka. 16 mart mana kelaverasizlar. Asilbek ko'li. Kichkina ekan. Mana Asilbek ko'ldan yana bitta natija bo'lyapti. Ketishga qo'yib. Ancha ham ketyapti. Qo'lla, qo'lla, qo'lla. Qulib bo'lsin aka. 16 mart mana kelaverasizlar. Asilbek ko'li. Asilbek ko'ldan yana bitta natija bo'ldi. Mashhur ekandan. Nachobgacha akamiz ana kunduzi ham olib keladi, farqi yo'q. Kelaveringlar mana. Mana yoqsasanlar. Kechki ovla boshlandi mana kelaverasizlar. 16 mart Asilbek ko'li. Abduhalim o'kasilchidimi? Asilbek ko'ldan yana bitta natija bo'ldi. Mashhur ekandan. Nachobgacha akamiz ana kunduzi ham olib keladi, farqi yo'q. Kelaveringlar mana. Mana yoqsasanlar. Kechki ovla boshlandi mana kelaverasizlar. 16 mart Asilbek ko'li. Abduhalim o'kasilchidimi? Asilbek ko'ldan mana yana bitta natija bo'lyapti. Bo'lyapti. Patsakam o'sha bo'lishdi mana. Patsakani degan chakam u yoqdan patsak keldi. Hali balam qilyapti-ku. Ketgan baliq o'lgan ekan, Asilbek olib tashladi. Ilgayib turibdimi hozir? Yo'q, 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 u bas. U basmi? Aka qulluq bo'lsin. Uni mana olib tashladi hali. Sog' bo'ling aka. 16 mart mana. Suyamiz deb kelgan ekanmiz. Omonlarga telefon qiling, 1 litr olamiz.